Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. Haftalık Muşim Haber'de programımızın görüşmelerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalpın. Programımızda bir hafta içi de vatanımız Şarif Türkistan ve dünya gün tertibiyle alakadar bulup ötken en muşim haberlerini huzuruna olsunumuz. Kıynamız dekhtanlar ekranımızda bulsun. İmran Khan Uyghurlar hakkında yeni iğir sualgı duç geldi. Pakistan Başministeri İmran Khan aldıngı günü HBO kanalının ziyaretini kubul kılganda riyasetçinin Uyghurlar hakkındaki küçülük suallarına duç geldi. Riyasetçi Xitayının Şarkı Türkistan'da 1 milyondan artık Uyghurunu ceza lagırlarına kamap, her kıl usullarda kıynıqallıqını, mecburi tuğmas kılgallıqını, mescitlerini veyran kılgallıqını, hatta dua kılıdığan, rozu tutuduğan, balılırgı Müslümançı isim koyan kişilerine mi ceza lagallıqını. Ama İmran Khan'nın nemişki bununla sükut kılıdığallıqını soğurdu. İmran Khan bununla cevap verip, biz Xitay bilen nemi buluşudun kat'i nazar, içki cihette paranlaşımız. Xitay bizden kıyın küllerimizdeki en yakşı dostumuz bulup kaldı. Bizge yardım kıldı edip cevap verdi. Riyasetçi İmran Khan'dan yana Xitay'nın Pakistan'a salgan köp miktardaki mebliği sebeplik, Pakistan'ın Şarkı Türkistan'daki irki kırgınçılıkı karıda sükut kılışının onu bir aram kılgan kılmağalıqını sorguğunu da İmran Khan, Palestin, Liviya, Somali, Suriye ve Afganistan'da nemeler bulup atıdı. Men hemme işler hakkıda tohtuluşum kerek mu? Men çigrayımda devletimde yüz bir vatkan işlerge köngül bölümen dep cevap verdi. Riyasetçi Şarkı Türkistan'da gayet zor kişilik hukuk depsendikçilik barlıqını kayıtı tekitligende İmran Khan aldı bilen men bununla cezim kılalmayman. Çünkü biz Xitay taraf bilen paranlaşkanda ular bizge ekvalının bundak emestikini eğitti dedi. Pakistan Başministeri İmran Khan aldın kayıpta CBS kanalının programısıga katlaşkandı mı? Oxşaşlı Uyghurlar haqqıdaki sualgı duş gelgen ve Xitay bilen Pakistan'nın küçülük iqtisadi bağlanışkı ige ihkallikini birer meselege duş gelse içki cihette fikir almaştırdığallıqını bildirgen idi. Xitay'nın irki kırgıncılık cinayeti xalqaradı köplep tenkit kılınıp atkanda Müslüman ellerinin sükut yolunu tallışı izgil tenkit kılınıp gelmekte. Bulup mu Pakistan'ın Xitay bilen münasibetini teximi küşe etişi Uyghurlar haqqıda hiç kandak avaz çıkarmayıp atkallıqı haqqıdaki ayıplı sadaları Barğan siri küçeymekte. Amerika Tayvan'a vaksini iana kıldı. Amerika Tayvan'a 2.5 milyon tane Xitay virüsü vaksinesi iana kıldı. Türkiye Avaz Radyosu haberde bildirilişe Amerika'nın Memphis şehrinden vaksini elip uçkan Tayvan Hava Yolları şirketinin yük aeroplanı tünügün 20. iyon Tayvan aerodromu'a kondu. Moderna şirketi tatqiq qilib yasagan 2.5 milyon Xitay virüsü vaksinesi Tayvan hükümeti vekillerine tapşırıldı. Tayvan Moderna'a tahminen 5 milyon tane vaksini zakaz kılgan bulup, bunun da fakat 390 bin tane alalıgan idi. Amerika hükümeti muşu ay içinde Tayvan'a 750 bin tane vaksini evetişini vədi kılgan idi. Amerika'nın vədi bergen vaksini sahnenin 3 hessige doğru kıldığan vaksini iana kılışı, xalq sağlamlıqı noktasının etkanda muşim bolgan edek, Biden hükümetinin Tiniç Okyan rayonunda Xitay bilen kuruşku tırışı vatkan yeni geopolitikilik tamponluqlar noktasıdır mı? İntayın muşim işgallike görülmekte. Amerika'nın Tayvan bilen resmi diplomatik münasibeti yok. Ama Tayvan bilen bolgan münasibetler kanunu boyunca soda, medeniyet ve herbi sahalarda hemkarlık urnu dağlaydı. Tayvan Xitay'nın devlet şirketi Fosun Doğru şirketinin patent kilişimi buluşu sebebinin BioNTech şirketi tetkik kılıp yasağan vaksinini setebilişiğe toskulluk ılgalıqını ilgiri sürmekte. Xitay bolsa bunu red kılıp Tayvan'ı vaksini bilen temilleşki tayar işkerlikini bildirgen idi. Tayvan Xitay'dan vaksini import kılışını çekilgenliği üçün Xitay vaksinleri Tayvan'a keltürülmedi. Tayvan muşu ayının 5'de Japonya iana kılgan 1 milyon 240 bin tane AstraZeneca vaksinisini tapşırılgan idi. Xitay virüsüne karşı muvaffakiyet kazanan devletler arasında görüşülüp atkan Tayvan'da may ayının 30'larında virüsü münasibetlik vakalarının köpeyişi çoğun endişelerine sebep bulgan idi. Amerika Xitay'ını yeni bir kıtım agahlandırdı. Amerika Avazı'nın haberde bildirilişe Amerika Xitay'ını agahlandırıp, Xitay eğer virüsünün mənbəsini tekşürüşünü rətkıl edikən, xalqara cəmiyyatı yalğız kaldırılıdı digən. Haberde qeyd qılınışa, Aqsaray'nın Dövlət Bixatırlık Məsləhətçisi Jack Sullivan yekşənbə günü Fox Haberleri programmasının ziyaretini qubul qılıb, Amerika'nın ittifaqdaşları ve şirikleri bilen devamlıq həmkarlaşıp, Xitay virüsünün qandaq payda bolğanlıqı ve onun kimden məsul ikkallikini ətraflıq tekşürmək için toxtab qalmaydıqanlıqını bildirgən.
u yana nishonimiz Xitoyga aniq tanlash fursati berish. Xitoy yoki mas'uliyatchanlik bilan tekshiruvchilarning Xitoyga kelishiga yo'l qo'yib, virusning haqiqiy manbasini tepib chiqadi yoki xalqaro jamiyatni yolg'iz qoladi deb ta'kidlagan. Sullivan yana yakshanba kuni CNNning davlat ahvoli programmasida so'z qilib, Amerika hozircha Xitoyga tahdid solmaydiganligini yoki ultimatum topshirmaydiganligini, agar Xitoy mas'uliyatini ado qilmasa, Amerikaning Xitoyga qanday javob qaytaradiganligini o'ylashga majbur bo'ladiganligini, bu masalada ittifoqdosh davlatlar va sheriklar bilan hamkorlashadiganligini va Xitoyning xalqaroning talablariga yo'q demaydiganligini ta'kidladi. Bildirilishicha, oldingi hafta G7 boshliqlar yig'iniga qatnashgan rahbarlar Xitoy virusining kelish manbasini yanada ilgirilgan holda tekshirishni talab qilgan. Undan boshqa Amerika prezidenti Biden oldingi oyda istixborot idorasiga virusning nadin kelganligini tekshirib aniqlash va 90 kun ichida Oqsaroyga doklat qilishga buyurgan edi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Zhao Lijian 21 iyun muxbirlarni kutib olish yig'inida Sullivanning munosabatlik bayonlariga norozilik bildirib, Amerika ochiq oshkora qora chapladi va tahdid soldi. Xitoy buningga qat'iy qarshi turdi, hargiz qabul qilmaydi degan. Uyg'ur ma'arifchilari Xitoyda turmaga va o'limga duch kelmoqda. Amerikaning Anqaradagi bosh elchixonasi to'rbetida bugun 22 iyun e'lon qilingan xabarda Xitoyning Uyg'ur ma'arifchilarini qattiq bostirayotganligi qayd qilindi. Xabarda Uyg'urlarga nisbatan ularning ona tilini ishlatish o'lim jazosidan darak beradi. Xitoy rejimi ona tilida darslik kitoblarini nashr qilgan musulmon Uyg'ur ma'arifchilarini muddatsiz qamoq jazosi, hatto o'lim jazosiga hukm qilmoqda. Birlashma agentligining xabariga asoslanganda Xitoy soti 6 aprel atalmish Xinjiang ma'arif bo'limining sobiq mudiri Sattar Savutni Uyg'ur tilida milliy bo'lg'unchilik va terrorlikni o'z ichiga olgan darsliklarni nashr qilganligi uchun o'lim jazosiga hukm qilgan va jazo muddati 2 yil kechiktirilgan edi. Sot mahkamasi yana 5 Uyg'ur akademiklari va ma'arif xizmatchilaridan 3-ini muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilgan edi. Garchi ularga berilgan jazo muddati yangi e'lon qilingan bo'lsa-mu, Xitoy ularni necha yil ilgari qo'lga olgan edi. Elchixona xabarida yana jazoga hukm qilinganlar ichida Uyg'ur yozuvchi Yalqun Ro'zining borligini bildirib, uning o'g'li Kamol Turk Yalqunning bu jazo Beijingning Uyg'ur madaniyatini yo'qotish tirishchanligining bir qismi. Bu darsliklar Uyg'ur madaniyati bilan yo'g'rilgan bo'lg'achqa Xitoy ularni nishonladi. Ular Uyg'ur tili va Uyg'ur madaniyatini butunlay yo'qotishga qarab ma'moqda deganlarni bildirgan. Xabarda yana kishilik huquq tashkilotlarining Xitoyning bostir siyosati kam ko'lamda qo'lga olish, majburiy amgak, majburiy tug'mas qilish, qiynash qatorliklarni o'z ichiga oldiganligi bildirildi. Amerika, Kanada, Angliya va Yevropa ittifoqi bilan birlikda Xitoy amaldorlariga bu xo'rlikka chetishlik jazo yurgizdi. Amerika tashqi ishlar ministrligi 2020 yildagi kishilik huquq dokumentida darsliklarning Xitoydagi Xitoy kompartiyasining boshqurishi va kontrolligi deganligini, Xitoy kompartiyasining Uyg'ur musulmonlariga qaratilgan bostir siyosatini irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb tasvirlagan edi. Kamol Turk Yalqunning aytishicha, dadasi Yalqun Ro'zi 2016 yili oktyabrda yo'qolib ketishidan ilgari Uyg'ur madaniyatiga oid 100dan ortiq darslikni tahrirlagan va tuzgan. Ammo Xitoy doiralari 2018 yili Yalqun Ro'zini atalmish davlatni og'dirishga urinish qilmishlariga kuch kiritish jinoyati bilan turmaga tashlagan. Kamol Turkning deyishicha, Xitoy doiralari toki Uyg'ur madaniyati va boshqa yerlik millatlarning madaniyatiga bo'lgan besimni oshirg'ucha dadasining darsliklarini yillab ishlatishga yo'l qo'ygan. U Birlashma agentligiga qilgan so'zida Xitoy tarixni o'chirib, yangi hikoya yozmoqchi bo'lyapti deganlarni bildirgan. Xitoyda umumyuzlik va sistemalik tutqun qilishning mavjud ekanligi haqida yangi dokument e'lon qilindi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, kishilik huquq tashkiloti qo'g'dug'ichi muhofizachilar 21 iyun Xitoydagi kishilik huquq masalasi haqida dokument e'lon qilib, Xitoyda umumyuzlik va sistemalik tutqun qilish ahvolining barg'ansiri yig'irlashayotganligini ko'rsatib o'tgan. Dokladda Xitoy rejimining maxfiy tutqun qilish usuli orqali o'xshamagan fikrdagilarni bostirganligi, bu qilmishining hatto chat allarga ham ijro qilinganligi qayd qilingan. Mazkur tashkilotdagi tadqiqotchilarning ko'rsatishicha, Xitoy doiralari 2013 yili qonunga tuzatish kirgizish orqali soqchilarning harakat doirasini zo'r darajada kengaytgan bo'lib, hech qanday nazoratga uchirmaydigan holatga kelgan. Burun toralg'usida nazarband qilish ahvoli nisbatan oz bo'lib, 2013 yili bu xil delolar 325 atrofida bo'lgan bo'lsa, 2020 yili 5800 ga yetgan.
2013 yıldan 2020 yılıgacha bu xil dilolar taxminan 23 mingga yetgan. Qo'g'duvchi muhofizachilar tashkilotiga dokument tayyorlash jarayonida Xitoyning bu xil ziyonkashlikka uchrag'uchilarining guvohlik so'zlarini to'plash orqali Xitoyning mazkur maxfiy bostirish tizimining nishon bekitish, kundalik mashg'ulot maxfiy so'roq qilish va qiynash qatorliq harakatini atroflik bayon qilgan. Dokladda bildirilishicha Xitoy rejimi bexatarlik organlarini bexatarlik xodimlarining jinoyat gumondorlarini ayiblamay va sud ochmay uzun muddat tutib turishiga, oilasidagilar va qonuniy vakillar bilan aloqasini cheklashiga ruxsat qilgan. Dokladda Xitoyning bu qilmishi davlat qo'llashidagi tutqun qilish harakati deb atalgan. Qo'g'duvchi muhofizachilar tashkilotining Birlashgan Davlatlar tashkilotiga yozgan maktubida mazkur doklad dunyodagi eng zo'r ko'lamdagi majburiy izdiraksiz yo'qotish tizimini ko'rsatib berdi deyilgan. Dokulat yana Xitoyning bu vahshiy qilmishlarini Xitoy ichidagi fuqarolar g'ala emas, chet elliklarga mu ijro qilganligi bayon qilingan va buning misoli sifatida bir qism chet ellik jurnalist va savdogarlar misol qilib ko'rsatilgan. 40-chi davlat birlashma bayonotida jazo lagerini tekshirishni talab qildi. Kanadaning boshchiligidagi 41 davlatning vakillari 22 iyun BDT kishilik huquq kengashida birlashma bayonot e'lon qilib, Xitoydan mustaqil kuzatuvchilarning Sharq Turkistonga berib cheklimsiz tekshirishiga yo'l qo'yishni talab qilgan. Amerika ovozining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Kanadaning Janvada turishliq BDT bosh elchisi Lesli Norton mazkur birlashma bayonotini o'qib o'tib, bu kishilik huquq masalasiga to'liq ko'ngil bo'lishning to'liq jiddiy ekanligini ta'kidlagan. U yana Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan dafsandichilik qilmishlari haqidagi ishonchli dokumentlarni tilga olib, Sharq Turkistonda necha milliondan ortiq kishining qo'lga olinganligini, Uyg'ur va boshqa yerlik millatlar misli ko'rilmagan nazorat ostida ekanligini, Uyg'ur madaniyatining cheklanganligini, qiynash, majburiy tug'ut cheklash, jinsiy zo'ravonlik va bolalarni ota-onasidan majburiy ayirish qatorliq qilmishlarning mavjud ekanligini bildirgan. Nurton bayonotining oxirida 41 davlatdan tashkillangan ittifoqqa vakolatan Xitoyning BDT kishilik huquq tashkilotining oliy komissari qatorliq mustaqil kuzatuvchilarning Sharq Turkistonga kirib tekshirishiga darhol yo'l qo'yishga chaqirgan. Bildirilishicha Xitoyning Birlashgan Davlatlar tashkiloti turishliq vakili Jiang Duan mazkur birlashma bayonotga parvo qilmasdan, aksincha Kanadaning yerlik xalqi duch kelgan kishilik huquq dafsandichiligidan qattiq andisha qiladiganligini bildirgan. Xitoyning bayonotini Rossiya, Belarusiya, Shimoliy Koreya, Venezuela, Iran, Suriya va Sri-Lanka qatorliq 7 davlat qo'llagan. BDT kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet dushanba kuni o'tkazilgan kishilik huquq kengashi yig'inining 1-chi kunida o'xshashla Sharq Turkistonga berib ziyorat qilish talabini o'tirg'i qo'ygan edi. Shvetsiya soti Huawei'ga qaratilgan cheklash buyrug'ini saqlab qoldi. Shvetsiya soti 22 iyun Huawei shirkatining norozilik arzi haqida hukm chiqarib, Huawei'ga qaratilgan cheklash buyrug'ini davomli saqlab qoldi. Reuters agentligining bu vaqtdagi xabarida qayd qilinishicha, Shvetsiya soti seshanba kuni Huawei shirkatining norozilik arziga qayta hukm chiqargan bo'lib, Huawei 5G uskunalarining Shvetsiyada sotilishini man'i qilish haqidagi cheklash buyrug'ini saqlab qolgan. Buning bilan mazkur Xitoy shirkatining Yevropa bozoriga qaytib kelish umidi sug'ichlashgan. Bultur 10-chi ayda Shvetsiya istixborot bexatarlik idorasi Huawei shirkatiga qarata bexatarlik andisini o'tirg'i qo'ygan ekan, Shvetsiya pochta telegraf idorasi Huawei 5G uskunalarining Shvetsiyada sotilishini cheklagan bo'lib, Huawei shirkati bu qaror haqida norozilik arzi sunggan edi. Shvetsiya soti seshanba kuni e'lon qilgan bayonotida Shvetsiyaning bexatarligining intayin muhimligini, Huawei shirkatining texnikasini kirgizganda Shvetsiyaning bexatarligiga tahdid elib kelishi mumkinligini bildirgan. Huawei'ning o'tir va Sharqiy Yevropa va Shimoliy Yevropaning ijroiya muavin raisi Kennis Fredriksen Reuters agentligiga sotning Shvetsiya istixborot bexatarlik idorasining farziga asosan yakun chiqarishi hayron qolarlik ish emas. Biz Shvetsiya bozoriga kirish huquqimizni qo'lga keltirish uchun davomli tirishimiz degan. Yaqinqi bir necha yildan buyon Amerikaning diplomatik bosimi orqasida Yevropa hukumatlari 5G qurilishiga qatnashgan Xitoy shirkatlariga bo'lgan kontrollikni kuchaytirgan. Xitoy buningdan ilgari Shvetsiyadan Huawei'ni cheklash masalasidagi xato qarorini tizdan tuzitishni talab qilgan. Shunday qilib bu oyda Ericsson'ga qarata o'ch olish harakati boshlanishi mumkinligidan shapi bergan. Ericsson shirkati mo Xitoydagi bozor ulushini yo'qotish xavfi borligini tilga olgan. Ma'lum bo'lishicha Ericsson shirkatining taxminan 10% kirimi Xitoy bozoridan keladigan bo'lib, o'tgan yili Xitoydagi 3 cho'ng telegraf shirkati bilan 5G to'g'ri haqida to'xtam imzolagan.
Blinken her qaysi devletlerini Şarkı Türkistan'daki mecburi emgekten nep eyleştin agahlandırdı. Amerika Avazı'nın haberde bildirilişçe, Yevropa'da ziyareti bulvatkan Amerika Taşkı İşler Ministeri Antony Blinken 23. iyon Berlin'de Germaniya Taşkı İşler Ministeri Heiko Maas bilen ötküzgen birleşme muhbirlerini kütüveliş yığınıda her qaysi devletlerini Şarkı Türkistan'daki mecburi emgekten nep eyleştin agahlandırgan. Xabarda qeyd qilinishicha, Blinken bu hafta yana Yevropaga berib, tunji qitim Germaniya, Fransiya, Italiya va Vatikanni ziyorat qilgan va bir qator xalqaroliq yig'inlarga qatnashgan. Blinken chorshanba Berlinda o'tkazilgan Liviyada tinchlik barpo qilish xalqaroliq yig'iniga qatnashgan. Blinken Germaniya tashqi ishlar ministri Heiko Maas bilan o'tkazilgan birlashma muxbirlarini kutib olish yig'inida dunyodagi har qaysi davlatlarni Sharq Turkistondagi majburiy emgakdan naf olmaslik haqida ogohlantirgan. U bayonoti yana Sharq Turkiston irqiy qirg'inchilik va kishilik huquq dafsandichiligiga chetishlik masalalarida hammamiz kuchimizning yetishicha majburiy amgak bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlarning davlatimizga kirmasligiga kafolatlik qilish majburiyatimiz bor. Shunday qilib bizmo Xitoy yoki boshqa har qanday davlatga kishilarni bostirish va kishilik huquqidan mahrum qilishga ishlatiladigan texnika yoki mahsulotlarni eksport qilmaymiz degan. Bildirilishicha Blinken hech qanday ittifoqdosh davlatning ismini tilga olmagan. Ammo Germaniyaning mashina ishlab chiqaruvchi shirkati Volkswagenning Urumchida zavodi borligi majburiy amgakka chetishlik ekanligi izchil tanqidga uchrab kelmoqda. Amerika yana 5 Xitoy shirkatini qora tizimlikka kirgizdi. Amerika Avazining xabarida bildirilishicha, Amerika hukumati 23 iyun Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligiga chetilgan 5 Xitoy shirkatini eksport cheklanadigan o'rinlar tizimligiga kirgizgan. Amerika Saudiya ministerligining bildirishicha, bu 5 shirkat Uyg'ur qatorliq millatlarning kishilik huquqiga daxli tarvuz qilganligi uchun eksport cheklanadigan o'rinlar tizimligiga kirgizilgan bo'lib, bu shirkatlar majburiy amgakni qabul qilgan yoki ishlatgan. Bundan burun Biden hukumatining Sharq Turkistondagi quyosh energiyasi mahsulotlarini ishlab chiqaradigan Xitoy shirkatlariga cheklama qo'yishni o'ylashayotganligi oshkorlangan edi. Cheklangan shirkatlar quyosh energetik batareya sanoatida qo'llaniladigan ko'p kristallik kremniy ishlab chiqarilgan shirkatlarni o'z ichiga olgan bo'lib, nomatda dunyodagi mutlaq ko'p qism kristallik kremniy Sharq Turkistonda ishlab chiqarildi ekan. Xabarda ko'rsatilishicha, mazkur 5 shirkat Xishing kremniy sanoat cheklik shirkati, Xinjiang Daquan yangi energiya shirkati, Xinjiang Sharq Umidi ranglik metal guruhi, Xinjiang Xiaxin yangi energiya xom material cheklik shirkati va Xinjiang ishlab chiqarish va qurilish diviziyasi qatorliklar ekan. Chet el hukumatlari va kishilik huquq faoliyatchilari partiya, hukumat, harbiy qism va shirkat korxona qatorliq 4 tizimini birlashtirgan ishlab chiqarish qurilish diviziyasini Uyg'urlarni bostirish, nazorat qilishdiki va jazo lagerini kontrol qilishdiki muhim kuch deb qaragan. Oldingi yili Tramp hukumati diviziya va uning ikki amaldoriga jazo yurgizganligini e'lon qilgan edi. Amerika Kengash palatasi majburiy amgak mahsulotlarini cheklash qonun loyihasini ma'qulladi. Amerika Kengash palatasi tashqi munosabatlar komitetida 24 iyun Uyg'urlarni majburiy amgakka selish orqali ishlab chiqarilgan mahsulotlarning Amerikaga kirishini cheklash haqidagi qonun loyihasini rasmiy ma'qulladi. Amerika Avazining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Amerika Kengash palatasi tashqi ishlar komitetida 24 iyun tushdan keyin ovoz berish usuli bilan Jumhuriyatchilar partiyasining Kengash palata a'zosi Marco Rubio va Demokratchilar partiyasining Kengash palata a'zosi Jeff Merkley birlikda o'tirg'a qo'ygan Uyg'ur majburiy amgakining oldini olish qonunini tasdiqlagan. Bu qonun loyihasi Kengash palatasidagi ikki partiya a'zolarining qo'llashiga erishgan bo'lib, loyihani sungan ikki aylandan boshqa yana 51 Kengash palata a'zosi loyihani qo'llab imzo qo'ygan. Bildirilishicha, Uyg'ur majburiy amgakining oldini olish qonunining maqsadi zarur tadbir qo'llanib, majburiy amgak vositasi bilan ishlab chiqarilgan har qanday mahsulotning Amerikaga kirishini cheklash va xalqaro jamiyatni dunyoning har qaysi joylaridagi majburiy amgakni o'rtaq oxirlashtirishga yetaklash ekan. Mazkur qonun loyihasi yana Amerika hukumatining diplomatik yo'llar va ko'p taraflik mexanizmlar orqali Xitoy bilan Sharq Turkistonda ijro qilinayotgan kishilik huquqi daxli tarvuz qilish masalasiga aralashish, shundaqla viza cheklamasi, iqtisodiy jazo, import-eksport kontroli degandek tadbirlarni ishga solib, Xitoyga besim qilish tashabbus qilingan. Marco Rubio 24 iyun Kengash palatasi tashqi munosabatlar komitetining kengash yig'inida so'z qilib, Xitoy kompartiyasi Sharq Turkistonni cho'ng amgak lageriga aylantirmoqda. Sun'iy hamrohdan tortilgan ko'rinishlar Sharq Turkistonda 100 dan ortiq cho'ng tipdagi lagerning mavjudligini ko'rsatib berdi.
Tədqiqatçılar məzkur lagırğa yaxın yayda təxminən 1500 şirkətini eyniqləb, bu şirkətlərinin dünyanın hər qaysı yaylarığı davamlıq məhsulat eksport qılıvatqallıqını igilidi digən. Bildirilişçə, bu qanun layısı Amerikanın danlıq kiyim-kecək setiş şirkətləri və elektronluq məhsulatlarına qartılğan bolub, bu məhsulatlar Amerika bazırıqı kirişdən burun çöqüm Amerika Tamojnu və Çigra Başqoruş İdarisi tərəfindən təsdiqlənişi kerək ikən. Amerika hükümeti 23 iyun yana Şarkı Türkistan'daki Uyghur Katarlıq milletlerine qartılgan kişilik hukuk tepsendikilikine çetilgan mecburi emgekini kubul kılgan ya ki işletken 5 Xitay şirketini eksport çeklendigan uğurlar tizimlikine kirgüzgan idi. Xitay'nın Uyghurlarını yalgan guvahlıq belgüzüş kılmışı devamlaşmaqda. Xitay gündelik xabar torunun xabirde bildirilişçe Xitay dairleri 23 iyun Ürümçide 45-ci növbətlik axbarat elan qılışığını ötküzüb, Şərqi Türkistanda icra qılıvatqan məcburi əmgək cinayetini yeni bir qıtım inkar qılışqa urundi. Xitayının Şərqi Türkistandakı bastırış, məcburi əmgək seliş, caza lagırıqı solaş, ayallarını məcburi tuğmaz qılış qatarlıq, irqi qırğınçılıq siyasəti, qıvahçılarının qıvahlıq berişi, tədqiqatçılarının dokulatları arqılıq xalqara cəmiyyəti küçülük qılğılıq qozğan idi. Şərqi Türkistandakı cinayi qılmışlarının xalqarada aşkarlanıvatqanlıqdan qatıq bir aram bolğan Xitay hər xil rezil vasitələr bilan cinayətlərini inkar qılışqa urunmaqda. Xitayning saxta meydan, saxta obraz yasab çıxıb xalqara cəmiyyətni aldaş qılmışı yillardan beri davamlaşıb kelyatqan bolub, Xitay 23 iyundakı axbarat elan qılış yığınıdımı Qashqar, Xotan, Aqsu, Qorluq qatarlıq joylardan kelgan 6 kişini yalğan guvohlıq berishga majburlagan. Yığında Aqsu vilayeti Avat Naisi Bəşeriq kentidin kelgan dehqan Mahmud Tursun atalmış öz keçürmüşlerinin sözləş namıda Şarkı Türkistan haqqıda yalğan güvahlıq berişki məcburlanğan. O sözdə Şincan'da məcburi əmgək yox. Yığınqı yıllardın beri paxt teriş, yığış işlerini maşında qılıvatı mən. Etizini uçquçsiz aeroplan bilən oğutludum. Şincan'da məcburi əmgək yox digən. Ахпарат элан қилиш йиғини дигани Қашқар вилояти Яңшаҳар наиси Яндуми яссидан келган Ҳожигул Қадир ўзининг яқиндаги маълум кашдичилик заводида техника билимларини ўрганганлигини, ўқиш битиргандан кейин уйида тиккичилик қилиб кирим қилганлигини, Америка ва Ғариб эллари дегандек мажбурий амгакнинг мавжуд эмаслигини даъво қилган. Кузатувчилар лагердан қутулиб чиққан муҳожиратдаги шаҳидларнинг гувоҳликлари, ижтимоий учур васлари тарқалган силлар Kişilik hukuk təşkilatları elan qılğan tədqiqat dokulatları və Xitay axbarat vasitələrində aşkarlanğan sallıq məlumatlarının Xitayının uyğurlarını məcburi əmgəkə seliş cinayətinin muhim ispatı ikənligini, Xitayının yalğan təşviqat və yığınlar arqılıq cinayətini yüşürüb qalalmaydığanlığını bildirişməkdə. BDT Xitay həmkarlaşmağan təqdirdimi lagırını təkşürüş kərəklikini bildirdi. Germaniya avazining xabarida bildirilishicha BDT kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet Xitoy hamkorlashmagan taqdirda mo Sharqi Turkistondagi lagerlarni tekshirish kerak degan. Xabarda qayd qilinishicha BDT kishilik huquq oliy komissari Bachelet Xitoy hamkorlashmagan taqdirda mo Sharqi Turkistondagi kishilik huquq tafsilotlari haqida tekshirish qildiganligini aytgan. Xitoyning orqaga tortishi Bachelet'ning sabr qochisini to'shqizgan bo'lishi mumkin bo'lib, kishilik huquq faoliyatchilari va g'arb diplomatlari bu masalada Xitoy hamkorlashmagan taqdirda Birlashgan Davlatlar tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet Sharqi Turkistondagi Uyg'urlarning ahvolini tekshirishi kerak deb qarg'an. Bildirilishicha Bachelet BDT bexatarlik kengashining ruxsatsiz yoki aloqador davlatlarning taklifi bo'lmagan taqdirda boshqa davlatlarning kishilik huquqi daxli daruz qilish haqida isbotlarni yiroqdan to'plashga huquqli ekan. Bachelet BDT kishilik huquq kengashiga o'zining boshqa tanlashining borligini va bu ziyorat masalasida Xitoy bilan davomli suhbatlashadiganligini eskartgan. Bu suhbat 2018 yili 9 oyida boshlangan bo'lib, Xitoy hozirgacha orqaga tortib kelgan. Bachelet yana Birlashgan Davlatlar tashkiloti kishilik huquq oliy komissarlik ishxonasi Sharqi Turkistondagi kishilik huquqi daxli taruz qilish masalasini davomli tahlil qiladiganligini va baholaydiganligini bildirgan. Xalqaro kishilik huquq mulozamat organining Xitoy ishlari mutaxassisi Sara Brooks bu haqda keyingi qadamda kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet o'rnidan dasturishi lozim. Biz yana Xitoyning hamkorligini xizmatning oldingi sharti qilib olib, xatolashmasligimiz kerak degan. Ma'lum bo'lgandek, Michel Bachelet 21 iyun bu yil Sharqi Turkistonni ziyorat qilish sharti to'g'risida Xitoy bilan kelishim hosil qilib, Uyg'urlarning keng ko'lamda tutib turilishi, qiyin qistoq va majburiy amgakka selinishi haqidagi ahvollarni tekshirishni umid qilaman degan edi.
Xitoy Mishel Bachelet'ning so'ziga qarshi Uyg'ur va boshqa musulmonlarning kishilik huquqini dafsanda qilgan barliq ayiblashlarini rad qilib, Shinjongdagi tutib turish markazlari diniy ashqullikka qarshi turish uchun qurilgan kasbiy tarbiyalash o'rinlari deb bildirilgan edi. Seyshanbe kuni Kanada boshchiligidagi 45 davlat BDT kishilik huquq kengashida birlashma bayonot e'lon qilib, Xitoyning BDT kishilik huquq oliy komissari va boshqa mustaqil kuzatuvchilarni Sharq Turkistonga cheklanmasiz kirib tekshirishga ruxsat qilishga, Uyg'ur va boshqa millatlarni xohlagancha tutib turish qilmishini darhol oxirlashtirishga chaqirgan edi. Xitoyning Janvada turishliq doimiy o'mikining bayonotchisi Liu Yuyen shu kuni Mishel Bachelet'ning so'ziga darhol inkas qaytirib, Kishilik huquq komiteti oliy komissarining Xitoy va Shinjongni ziyorat qilishini qarshi olamiz. Ammo bu ziyorat do'stona ziyorat bo'lishi, fikr almashtirish va hamkorlikni asos qilishi, jinoyat ortish maqsad qilinmasligi kerak deb bildirilgan edi. Xitoy davlat mudofaa ministri ism atamay turib Amerikani ayibladi. Sputnik to'g'rining xabarida bildirilishicha, Xitoy davlat mudofaa ministri Wei Fenghe dunyodagi qalaymaqon voqealarning o'z kuchidan foydalanib o'zining qoida yusullarini dunyoga majburlayotgan birli davlatning harakatlari keltirib chiqarganligini bayon qildi. Wei Fenghe Moskvada o'tkazilgan xalqaro bexatarlik yig'inida sin orqali so'z qilib, Amerikaning ismini tilga olmay turib, bugun dunyo tartibsiz. Qalaymaqon voqealar va ahvollar yuz beryapti. Buningdagi sabab hamma narsani unutib, faqat sug'uq urush ruhiy holatini belgilaydigan huquq siyosatini yo'l qo'yib, zo'migarlikni oldingi o'ringa qo'ygan davlat. Bu davlat uchun bir taraflamalik va orlashish birinchi o'rinda turadi deganlarni bildirdi. U so'zda yana Amerikadan voysab bu davlat o'zining qoidasini belgilaydi. Iradasini boshqa davlatlarga tangidi. Sabablik yoki sababsiz boshqa davlatlarning ichki ishlariga aralashadi. Qo'rishash, cheklash, bo'lish, to'sish siyosatini yo'l qo'yadi. Jazo yurgizadi. Jamoat fikrini kontrol qiladi. Nurg'un davlatlarda hokimiyatni o'zgartirish uchun har xil inqiloblarni maydonga chiqaradi. Biz buningga birlikda qarshi chiqishimiz kerak. BDT rahbarligidagi xalqaro sistemini, xalqaro qonunni asos qilgan dunyo tartibini qo'g'dash va BDTning xalqaro ishlarda asoslik rolini qo'llash kerak deganlarni bildirib, ismini atashga jur'at qila olmagan Amerikaga qarshi birlikda kurash qilishga chaqirdi. Xitoy virusning yuqum tarixini o'chirib tashlab, dunyoni hayron qoldirdi. Hurriyet xabar to'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoy rejimi virusning boshlang'ich nuqtasi deb qaralgan Wuhanga qarata nihoyatda talashtirish qo'zg'agan bir qadam tashlagan bo'lib, Xitoy virusiga aloqador dastlabki sonliq ma'lumotlarni o'chirib tashladi. Hammamizga ma'lum bo'lgandek, yaqinda Xitoy virusining Wuhandagi tajribaxonadan chiqib ketganligiga oid yangi paketlarning o'tirg'i chiqishi bilan ko'zlar bu yerga buralgan edi. Amerikaning Wuhanni xalqaro tadqiqotchilarga ichib etish chaqirig'idan keyin Xitoy chaqmoq tezligida harakatga o'tgan. Angliya Aynak gazetasidagi xabarlarga qaraganda, Xitoy yuqumning dastlabki kunlarida mavjudligini yashirish uchun Wuhandagi dastlabki kasalliklar to'g'risidagi muhim sonliq ma'lumotlarni o'chirayotgan. Seattle'dagi Fred Hutchinson rak markazining tadqiqotchisi Jesse Blum Xitoy virusining paydo bo'lishi va baldur tarqalishi yana bir sir bo'lib kelmoqda dedi. Xitoyning sonliq ma'lumotlarni o'chirib tashlashining hech qanday ilmiy sababi yo'qligini ta'kidlagan Blum, Xitoy bu ma'lumotlarni virusning dastlabki mavjudligini yashirish uchun o'chirganda qiladi dedi. Blum bu vaqtdagi bayonotida yana Wuhandagi eng dastlabki kasallardan elingan avrishkilar virusning tarqalishini tushunishga qiziqadiganlar uchun oltin kon edi. Avrishkilarni maxfiy o'chirib tashlamay, balki ularni ochiq shaklda o'tirg'o qo'yish texmo ilmiy bo'ladi deganlarni bildirdi. Amerika matbuotlaridagi hujjatlarga qaraganda, Xitoy olimlari yaqinqi 6 yilda Xitoy virusini o'z ichiga olgan biologiyalik va gen qurollari ustida tadqiqot olib borgan. Tilga olingan hujjatlarda bu tur plan urush bo'lgan taqdirda g'albining asosli quroli deb atalgan va tafsili dokument sunilgan. Hujjatlarda yana 3-chi dunyo urushining ximiyalik va yadro qurollari bilan emas, balki biologiyalik qurollar bilan olib berilganligi haqida tezis o'tirg'i qo'yilgan. Xitoy armiyasida ishlaydigan olimlar tayyorlagan hujjatda kasalliklarning ilgari ko'rilib boqmagan shaklda qurol qilinib ishlatilishi haqida tekshirish olib borganligi o'tirg'i qo'yilgan. Dokulat yana biologiyalik qurollarning eng yuqori unumga erishishi uchun talab qilingan shartlar bayon qilingan hujjatlarda biologiyalik hujum kechida yoki tong otganda shamol yo'nalishi birli tarafga qarab bo'lganda olib berilishi kerak deyilgan. Nöbeti Xitoyning sonliq ma'lumotlarini o'chirib tashlashi va Xitoy armiyasiga ishlaydigan mazkur olimlarning o'tirg'i qo'ygan fikrlari Xitoy ustidagi gumonni jiddiy kuchaytirmoqda.
Qadirlik ko'rmalarimiz, shuna qilib bu haftalik muhim xabarlar programimiz mush yerda oxirlashdi. Hafta oxiridagi dam olishlarning xayrli o'tishiga tilakdoshlik bildirish bilan ayatki kunlik xabarlarimizni ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Shunaqa ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi.